Yeng obyektimizi uçu iki sotxli karobka hovli. Karobka bo'lganda ham ichida elektrikalari to'liq bitgan. Sergeli mostidan shunda tushib kelganimizda katta ko'chadan bu yoqdan 200 metr kirganimizda Bobur mahallasida joylashgan mana ko'rayotganingizdek mahallamizning ko'rinishi oldi tarafda peridamovaya territoriyamiz deb bemalol zelenoy zona qilib qo'ysa bo'ladi. Endi hozir men sizlarga hovlimizning ichidan planirovkalarini ko'rsatib, tanishtirib o'taman qani bismillah rahmon rahim. Kirishimizi bilan shunda oldi tarafta iki qavatli binoyimizni joylashgan va pastki qavatimizda bo'lsa bir qavatli binoyimizni joylashgan. O'rtada zelenoy zonamizni pastdagi binoyimizni ko'rinishi pastki qavatdagi binoyimizni ikkita xonasi bor. O'rtada bu yerda sanuzel joylashgan. Mana ko'rayotganingizdek elektrikalarimizni to'liq bitgan. Keyin kirishimiz bilan shunda o'ng qo'limizda bitta spanlamiz joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yana bitta spanli. Endi kimga qanaqa? Agar xohlasangiz, pastki qavatda bitta spanli, bu bitta kichkina o'tiradigan xona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Etik qavatdagi binoyimizda o'zini ikkita xonasi bor. Ichkari tarafdan binoyimizning ko'rinishi, bu yo tarafimizda bemalol yozgi oshxona qilish uchun sharoitlari tashab ketilgan. Endi asosiy binoyimizning planirovkasini hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Bitta katta podvalimiz joylashgan va asosiy kirishimiz mana shu darvoza xonamiz tarafdan bo'yotdi. Shunda kirishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta zalimiz joylashgan. Kirishimiz bilan chap qo'limizda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Bu yerda ham ko'rayotganingizdek mana elektrikalarimiz bitgan. Panoramli oynalarimiz qilingan oshxonamizni oynalari hovlimizni ichiga qaragan. Birinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz va bu ikkinchi qavatga chiqurishimiz. Shuna ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta ota-onalar uchun mo'ljallangan spanlamiz joylashgan. Bu spanlamizni o'zining ichida garderobni va sanuzel joylashgan. Keyin ikkinchi qavatdan hovlimizni ko'rinishi. O'rtada obshiy sanuzelimiz ikkinchi qavatimizdagi ikkinchi xonamiz. Ikkinchi qavatimizdagi uchinchi xonamiz. Va ikkinchi qavatimizdagi to'rtinchi xonamiz. Ko'rayotganingizdek bu yerda kichkinagina mana shunaqa o'zini balkonchasi qilingan, ko'cha tarafga qaragan va bu xonamizni agar xohlasangiz ikkinchi qavat uchun zal qilib foydalansangiz bo'ladi. Bitta katta podvolimiz ko'rayotganingizdek bu yerda o'zini mana ko'rayotganingizdek bu yerda oynalari qilingan, ya'ni yorug'li tushadi. Havo aylanadi, bemalol xonani proveritish qisi bo'ladi. 3-2 sotxli hovli binolarimizning kvadrati bo'lsa 300 kvadratli bino. Sotilyapti, Sergelida joylashgan, biz reklama qilib berdik, reklama asosida joyi egalaridan mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasizlar.